Toshkent City'ni ko'ryapsiz. Ular qanaqa chiroyli tarzda ko'rinyapti. Bu xalqlar do'stligining plashatkasi ham juda ham chiroyli ko'rinadi. Bu uyimizda yuqori qavatda sevadiganlar uchun o'rtoqlar spalnya xonadan chiqdingiz, kofeni ichib, manzaraga tomosha qilganingizda ishoning, miyangiz ham sizga rahmat aytib yuboradi. Mana shunaqa uzun balkonimizda bo'ylab yurib, zalga kirib borsanglar ham bo'ladi yoki ipodrom tomonga qarab kechqurun, ayniqsa kechki shom vaqtida zakat juda ham chiroyli ko'rinadi bu tomonda. Bu tomon qibla tomonimizda, ya'ni kunbotar tomoni hisoblanadi. Mana shu katta balkonimizga ham stollarni qo'yib olib, maza qilib dam olib o'tirishligingiz uchun ham joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi zalimizga kirib, o'rtoqlar mana zalga ahamiyat beryapsizlar. Juda ham chiroyli tarzda qilingan divanli zona. Maza qilib o'tirdingiz va televizorni ko'rib, dam oldingiz. Televizordan ham charchasiz, manzaraga qarab ham maza qilsangiz bo'ladi. Даже Magic City'da kim yurganigacha ko'rinib turadi. Maza qilib ovqatlanish uchun ham juda ham chiroyli tarzda hamma narsa qilib qo'yilgan. Chiqishingizdan chiroyli prixoshkamizga ko'zinglar tushadi. Ahamiyat berdinglar. Podyezddan kirishingizdan o'ng tomonda kuxnyamiz, ayollarimizning sevimli joyi, kir mashina, posudomoychniy mashina, xolodilnik, xullas hammasi ideal. Mana bu yerda ham razdvijnoy eshiklargacha qilib qo'yganmiz. Bu tomonda skrytniy eshikning orqasida esa sanuzelimiz joylashgan. Qarang, baribir bu boshqacha qilinganda dizaynerskiy ishlar bu yoqda juda ham ko'p. Va bu tomonimizda spalnya xonamiz, spalyaga ham ahamiyat berdinglar. Juda ham chiroyli tarzda did bilan remont qilingan. Hammasi faqat sizlar uchun. Hurmatli kuzatuvchilar, yana ham aytadiganimdek, eng shirin joy bu shaharning markazidan olov joyidan 72 kvadratli 23-qavatda joylashgan uyimizni Energy Tower'da bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, bu uyimizni $259 ming so'rayapmiz. Ozroqgina kelishtirib baraka qilinadigan joyi bor. Podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz, mana shunaqa va bundan-da yaxshi uylarni tez-tez ko'rib turasiz. Uy-joy City bilan hamisha oson va qulay.